Sekingina qarang, qani uydagilar biza ketayotganimizga yig'layaptimi? Boy bo'lish uchun birinchi qadamni boshladik. Nima unaqa deyapsan? Qizimizni erga beryapmiz-ku, endi boy bo'lamizda. San xafaroq xursand bo'l. Qolmabdi-da. Ana bu tishingga, mana bu betingga. Keyin betigachi. Yo'qda bet bormi? Bet bo'lsa shuncha narsa so'raydimi? Keldingmi bolam? Singling yaxshi ekanmi? Choydan ol. Kuyov to'y xarajatlariga yomon qiynalib qolgan ekanda. Ne? To'ydan oldin vijdon bilan g'ururni qo'shib sotgan ekan-ku. Haliganam tugab qoluvdi-da. Endi oshib tushding san ey. Nima man asli olganmisizlar? Ha, asrab olganmiz. O'zimni borib daryoga tashlayman. Asal qizim, novot qizim, shakar qizim, pashol qizim, bor, tasha. Aka, ana прослушка mizga hech nima yo'q edi, bitta gilamcha olib ber. Ikkita deyman, ikkita. I, aka. Ana gilam deganiga gilam udarini olib kelyapman. O gilamlaring bor ekan-ku. Endi yek gilamlar boshqachada. Rahmat sizga. Qayoqqa? Shim bilan turistga olib kelay, baribir o'ldirasiz-ku.